ışkım sebep. Kamçı ursam tülparım gel. Xumar yaman didar istep. Yetsem diye dildarım gel. Yet almaymen yol yok kaldı. Manası yok her işin. Takdir menden yülüp al diye. Kumuşumlu, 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 kumuşumlu. Yülüp al diye kumuşumlu. Kanda kalıp rad etemen. Kumuşumlu sevişimli. Kumuşumlu ye, kumuşumlu. Yülüp al diye kumuşumlu. Kanda kalıp rad etemen. Kumuşumlu sevişimli. İşteman hocayın. İşhanada mısın? Ha, işteman. Uçuraşını mı buldu? Rasva buldu. Hiç narsa uzgargeni yok. Bunda ne kılamız haki? Zudlik bilen şikayet katıyoruz. Ularını sudge beremiz. Ne? Kelişini olma ilacı yok mu? Bu ayol bilen umuma keliş bu miydi Faruk? Buldu yok atış gerek tamam. Umuman. Yozgimam, ko'rgimam kelmayapti. Mayli Otabek aka, lekin bundan faqat ziyon ko'ramiz. Boshqa bir yangi hamkor yoki investor topishimiz uchun anchagina vaqt ketadi. Ishimiz esa to'xtab qoladi. Boshqa ilojimiz yo'q. Nima qilishimiz mumkin yana? O'ylab ko'rchi. Menimcha, u bilan bir amallab kelishsak yaxshi bo'lardi. Men senga nima deyapman, Farruh? U bilan kelishib bo'lmaydi. Aytganimni qil bo'ldi. Uyalmog'iz. Meni nog'orasiga o'ynatishga yo'l qo'ymayman. Xo'p. Tushundim. Faqat siz hozirroq jahldan tushing. Men sizni ishxonada kutib turaman. Bo'pti, hozir boraman. Xo'p. Ey, bu nima ahvol? Basharan qara. Buni sendan so'rash kerak. Nega kelmadisi ham kelding? Gaplashib olishimiz kerak. To'men ketganmiz seni. Boya aytdim-ku. Keyin gaplashamiz deb. Bo'pti. Gapir. Nima ekan shoshilinch gaplashing kerak bo'lgan masala? Senga qanaqa bilmadim-u? Bu men uchun muhim narsa. Bo'pti, tezroq gapir. Hozir uyqum uchib ketadi. Xullas, eshit. Dadam sizlarnikiga kelmoqchi. Xo'p, nima bo'pti shunga? Kelavermaydilarmi? Nimaga meni boshimni ortyapsan? Tushunmading. Dadam sizlarnikiga sovchilikka kelmoqchi. Nima? Qanaqa sovchi? Seni qo'lingni so'rab kelmoqchilar. Kimga? Kim uchun sovchilikka kelyaptilar? Xudo. Men uchun-da. Hech narsa demaysanmi? Deyman albatta. Men senga ikki dunyoda ham turmushga chiqmayman, tushundingmi? Dadangga ayt, kelib ovora bo'lmasinlar. Ha, nega qaysan? Xullas, bo'pti men ketdim unda. Shuni eshitish uchun kelganmiding? Sen nima? Men seni ko'ndirish uchun keldim deb o'ylayapsanmi? Ochig'i menda ham senga uylanish niyatim yo'q. Men ham yo'q deyish uchun kelgandim o'zi. Nima? Seningcha dadang kelsalar rozi bo'ladi deb o'yladingmi? Ha, shunaqaroq. Nima? Nimaga unaqa deb o'ylaysan? Bilmadim. Negadir shunaqa o'ylagim kelib qoldi. Ey. Bo'pti. Men ketdim. Borib bemalol yo'q deyaver. Bo'pti. Bori, olsa. Kuyov bilan yarashib oldingmi? Shunaqa desang bo'ladi. Bu nima deganing? Nega kelisha olmayapsizlar? Kelishyapmiz-da, hammasi joyida. Xavotir olavermang. Ish qilib bularni hammasi Zaynab deb bo'lmayaptimi? Yo'q. Zaynab deb emas. Lekin u ham bir necha kundan keyin chiqadi. Bilmayman, keyin nima bo'ladi. Bizda ham yangilik bor. Qanaqa yangilik?
ukayni uylantirmoqchimiz. Rostdanmi? Juda zo'r o'ylabsiz. Men ham shuni o'ylab yurgandim. O'ziga aytsam, umuman eshitmayapti. Bilaman qizim, bilaman. Lekin bugun qattiq gaplashdim. Masalaga jiddiy qaraydigan bo'ldi. Kelin bormi? O'zini ko'z ostiga olib qo'ygan qizlari ko'p bo'lsa kerak. Bor. Yaxshi. Lekin ukang emas, men ko'z ostimga olib qo'ygan bir qiz bor. Voy, xo'sh kim ekan u? Taniymanmi? Taniysan. Otabeyni singlisi, Go'zal. Go'zal? Ha, qayni singling. Chingizga olib bermoqchiman. Nega dedi? Nima, u yomon qizmi? Yo'q. Yomon qiz emas, lekin Chingiz bilan hech ham mos emasdi. Balki o'ylab ko'rarsiz. Ko'nikib ketadi. Bir qarorga kelib bo'ldi. Chingiz o'zi nima deyapti? Nima derdi? Har doimgidek biroz qaysarlik qilyapti, lekin baribir ko'nadi. Otabek ishdami? Ha, ishdalar. U bilan gaplashishim kerak. Gaplashing. Mayli, yaxshilikka bo'lsin. Ilohi. Inshaalloh yaxshilikka bo'lsin. Uyqumni buzgani yetmaganda kayfiyatimni ham rasvo qildi. Oyi! Oyi, qayerdasiz? Ha? Ha, nima gap? Tinchlikmi? Oyi, Davron amaki qo'ng'iroq qilmadilarmi? Davron amaking kim? Keloyning dadasimi? Ha, o'sha. Yo'q, qilgani yo'q. Nega so'rayapsan? Shunchaki, oyi, so'radim. Ha, o'zingni o'zing so'ramasang kerak. Nima menga qo'ng'iroq qilish kerakmidi? Yoki kelinlaying haqida yomon tush ko'rdingmi? Ha, shunaqaroq. Juda yomon tush ko'rdim. Mayli, oyi. Ey qiz, onay bilan qanaqa gaplashyapsan? O'ktam, charchamayapsanmi o'g'lim? Ha, rahmat oyi. O'tinlarni maydalab qo'yay degandim. Do'konda kim bor? Yigitlar ishlashyapti. O'ktam. Hoy. Bir qizni uyiga o'tib kelaymi? Nega? Shu, gaplashish uchun. Kerak emas. Nima bo'ldi o'zi? O'zlaridan o'zlar aynib qolishdi. Boray desam sen ko'nmaysan. Yoki sendan biron nima o'tdimi? O'tibsida oyi. Nima o'tibdi? Nima qilding? Ish qilib akalari bilan urushmadingmi? Hech kim bilan urushganim yo'q. Unda nega bunday bo'ladi? Sendan nima ayb o'tishi mumkin, o'g'lim? Bilmayman, oyi. Bilmayman. Hech bo'lmasa o'zing qiz bilan gaplashib turibsanmi? Gaplashganim yo'q. Demak, o'zing urushib qolgansan u bilan. Oyi, qo'yavering. Nima bo'lsa bo'ldi endi. Sizga qizingiz qo'ng'iroq qilmadimi? Marjonami? Qilgani yo'q. Nega chiqishmayapti? Menga hech narsani aytishmayapti ular. Xotirama. Agar ayb senda deb topishganida, seni allaqachon qattiq rejimga olishgan bo'lardi. Bemalol yuribsan-ku. Ha, shunaqami? Voy, xayriyati. O'zi chiqishingga qancha qoldi? Chiqishimga 3 kun qolibdi. 3 kun? Ha. Bor yo'q 3 kunmi? Ha, 3 kun. O'zim ham e'tibor qilmabman. Qarang, vaqti kelib qopti. Ha. Demak, boshlanibdi. Nima boshlanadi? Qizim, mana shu 3 kun seni hayot mamotingni hal qilib beradigan kun. Nima? Gapingizga umuman tushunmayapman. Agar seni qamoqdan chiqmasligini istayotgan odamlar bo'lsa, mana shu 3 kunning ichida butun imkoniyatini ishga solib,
Sen tomondan biron bir muammo chiqarishga harakat qilishadi. Oddiyroq bir xato bilan bo'lsa ham muddating 3 oyga cho'zilishi mumkin. Shuncha oyga cho'zilgandan keyin esa yana bemalol istagan ishlarini qilishi mumkin bular bilaman. Siz nimaga bunchalik ishonch bilan gapiryapsiz? Xuddi o'sha odamning kimligini bilgandek. Bilmayman. Lekin qulog'imga chalingandek bo'ldi. Nafosatmi shu? Bilmadim. Lekin sen siqilma. Mudirni o'zi seni himoya qiladi. Sendan qilinadigan talab shu kim? Hech kim bilan gaplashma. Jim yur. Urushma. Men seni o'rningda bo'lganimda hattoki xonamdan ham chiqmasdim. Yana o'zing bilasan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Siz qamoqxona mudiri edingiz, adashmasam. Ha, adashmadingiz. Tinchlikmi? Hammasi joyidan, bu yerda nima qilyapsiz? Siz oldingizga kelgandim. Meni? Ha, mayli. Lekin men bu yerdaligim qayerdan bildingiz? Ishxonangizga qo'ng'iroq qildim, shu yerdan aytishdi. Qarasam, sizdan oldin kelib qolgan. Tushunarli. Xo'sh aka, bizga nima xizmat? Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Mayli, qulog'im sizda. Zaynab bilan hali ajrashmagansiz, ha? Yo'q, ajrashganim yo'q. Ajrashasizmi? Tushunmadim. U bilan ajrashasizmi deb so'rayapman. Sizni boshqa ayolingiz ham bor ekan-ku, to'g'rimi? Ochig'ini aytsam, ha. Qamoqxonadan chiqishi bilan ajrashaman. Yaxshi. Tushunmadim sizni. Tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik. Sizga rahmat, shuni bilmoqchi edim. Nima qilding? Nimani nima qildim? O'ylab ko'rdingmi? Nimani? Nimani deysanmi? Sen bilan kechagi kunduz nima haqida gaplashyapmiz? Men bilmadim. Namuncha bo'shashmasang, Marjona. O'ylayapman. Bu o'ylashing hech narsani hal qilmaydi. Nima istaysan o'zi? Tavakkaliga xayolimga nima kelsa qilib ketavermayman-ku. Yaxshi. O'yla. 5 yil o'ylash senga yetmabdi. Endi bundan buyog'iga ham o'ylayaver. Yana 5 yil o'ylasang, umuman foydasi bo'lmay qoladi. Sen qari qiz bo'lasan. Otabi bola chaqali kap katta odam bo'ladi. Keyin uydagilaring ham. Ha, mayli. Nima qildingsan? Urush to'polon, uyga janjal qilib borish. Umuman bunaqa narsalar menga to'g'ri kelmaydi, tushunyapsanmi? Men senga borib janjal qilayotganim yo'q. Nimaga tushunmaysan? Shunchaki ichingdagilarni aytularga. Otabi ham shunga yarasha harakat qilsin. Tushunyapsanmi? Men faqat bunaqa anqayib yuraverma demoqchiman. Undan keyin borib janjal qilishing ham shart emas. Shunchaki bor. To'g'ri, u shundoq ham istagan vaqtida gaplashgani keladi. Lekin u boshqacha bo'ladi. Menga ishon. Seni rozi qilish uchun og'zingdan chiqqanini bajaradi. Voy! Zoir aka, uydamisiz? Ha, uydaman. Bu nima turish? Nimaga ishga bormadingiz? Voy bu, bir kun bormasam hech narsa qilmaydi. Xuddiki bir 10 kun ishlaganda gapirishingizni qarang. O'zi bor yo'g'i bir kun ishladingiz-ku? O'sha bir kun menga bir yilga yetadigandek bo'ldi. Mayli, uni buni qo'y. Kumush bilan gaplashdingmi? Gaplashdim. Menimcha yordami tegadi. Eri bilan gaplashgan ekanmi? Gaplashaman dedi. Qo'limdan kelguncha yordam beraman dedi. Menimcha o'xshadi. Ha, o'xshadimi? O'zi nega shifoxonada yotgan ekan? Tobi yo'q. Bechora ancha siqilib qopti. Charchagani shundoq yuzidan ko'rinib turibdi. Menga qara. Shu gaplarni sen gapiryapsanmi? Bu nima deganingiz? O'zi seni hech bir birovga rahming kelmasdi-ku. Bo'ldi, qiling.
bo'lmagan gaplarni faqat gapirasiz. Otabek, hammasi joydami? Nima deysan? Hammasi joydami deyapman. Hammasi yaxshi. Unaqa o'xshamayapti. Ko'rinishingiz, qanaqadir kayfiyatingiz yo'q. Yo'q, unday emas. Yaxshiman. E'tibor qilma. Qanday qilib e'tibor qilmayman? Siz ham rosa qiynalib ketdingiz. Shuncha muammoyingiz yetmaganday, men ham muammo ustiga muammo tug'diryapman. Qo'ysang-chi, kumush. Sen muammo emassan. Hech qachon muammo ham bo'lmaysan. Otabek, Zaynab yoniga bormoqchi edingiz. Olib boraman, lekin qo'rqayapman. Nimadan? Yana menga yomon gapirib qo'yishidami? Unday emas. Sen va bolamga bir narsa bo'lib qolishidan qo'rqayapman. Seni hozir yurishing xavfli. Bir marta hech narsa qilmasa kerak. Men o'zimni juda yaxshi his qilyapman. Axir doim o'zingiz aytasiz-ku, doktorlar juda vahimachi bo'ladi deb. Unday emas. Menga kelganda vahimachi bo'lishim mumkin, lekin senga kelganda unaqa emas, tushundingmi? Ha, o'zi Zaynabni chiqish vaqti ham yaqinlashib qoldi shekilli. Ha, menimcha shunaqa, yaqin kunlarda chiqsa kerak. Lekin aniq kunini eslolmayman. U chiqsa, keyin nima bo'ladi? Bilmadim. Nimani o'ylayapsiz? Menimcha Zaynabni bittasi yoqtirib qolgan. Qanaqasiga? U qamoqda-ku? Shu qamoqda. Aynan qamoqxona boshlig'i yoqtirib qolgan. Nega unday deyapsiz? Mendan uni so'rayapti-da. Shu yergacha kelibdimi? Shunga hayron qolyapman-da. Qani quda? Choydan oling. Rahmat, ichyapman. İşler qalay? Biznes yaxshi ketyaptimi quda? Yaxshi, baholi qudrat. Ketyapti. Yaxshi, yaxshi. Quda, men bir nozik ish bilan kelgandim. Shunaqami? Hop, hop, qulog'im sizda. Bilasiz, meni oilamda ayol kishi yo'q. Rafiqam olamdan o'tgan. Bitta qizimni ham o'g'lingizga berganman. Ha, shunday, shunday. Endi gapni indallosi qulchilikka, ya'ni sovchilikka keldi. Sovchilikka? Ha. Kimga? Qiziq savol berasiz, quda. Kimga bo'lardi? Bitta qizingiz bor, go'zalga. Go'zalni o'g'limga so'rab keldi. To'g'ri, bu biroz g'alati eshitilishi mumkin. Lekin o'ylab ko'ring. Buni nimasi yomon? Qarindoshlik rishtalarini yanada mustahkam qilamiz. Yo, yomon joyi yo'q. To'g'ri. Lekin dabdurustdan o'ylab ko'rish kerak. Endi bu uyni kattasi siz. Shuning uchun men sizni xabardor qilib qo'yay dedim. Men ham hozir sizdan tayinli gap kutayotganim yo'q. Xabardor qildim. Endi gaplashing. Men o'zim oila a'zolaringiz bilan alohida gaplashaman. Sizga muddat beray dedim. Sen jinnimisan? Dadang rostdan ham uyga kelibdilar. Zo'rg'a ko'zlariga ko'rinmay qochishga ulgurdim. Ha, men seni ogohlantirgandim-ku? Ogohlantirib nima qilasan? Nega jo'natasan? Men jo'natganim yo'q. O'zlari bordilar. Bu qanaqasi bo'ldi-ya? Uyda qolishing kerak edi. Nega? Bir ikki yomon gapirib, dadam maynisang bo'larmidi? Endi men dadangni aynitish uchun o'zimni tarbiyasiz qilib ko'rsatishim kerakmi? Unda nima qilish kerak? U seni dadang. Dadangga uylanmayman deyishing kerak edi. Dadam meni eshitmaydilar.
Şu kızga uylanasan deb turib olganlar. Bu gap qayerdan chiqdi o'zi? Nega aynan men? Yep, bilmayman. Biror joyi yoqib qolgandir-da. Nimam yoqadi? Dadang meni tuzgiroq ham ko'rmaganlar. Ko'rganlar. Dadam hech qachon e'tiborsiz yurmaydilar. Shoshma. Kecha karaoke'dan chiqayotganimizda kelib qolgandilar. O'shanda meni ko'rib qolganmikanlar? Ha, ko'rgan ekanlar. Uyga borganimda so'radilar. O'zi hamma gap o'shandan boshlandi. Nima deding? Biz shunchaki uchrashib qoldik demadingmi? Aytdim albatta. Lekin foydasi bo'lmadi. Shunda hozir ular ikkalamizni sevishib yuribdi deb o'ylayaptimi? Bilmadim. Nimalarni o'ylab yuribdilar? Juda g'alati. G'alati ishlar bo'lyapti. Xo'sh, yangiliging yo'qmi? Yo'q. Hali tinch. Nimaga qo'ng'iroq qilishmayapti? Tez orada qilishsa kerak. Siz siqilmang. Siqilmayapman. Lekin ularni qo'ldan chiqarib qo'yishimiz kerak emas. Tushunyapsizmi? Yoki bu ishni bekor qildimmikan? Qo'ldan chiqarmaymiz. Bu aniq. Ularni bizdan boshqa chorasi yo'q. Bu aniq. Tushunarli. Qo'ng'iroq qilsa darrov ayting, xo'p? Gaplashganingizda esa ularga pas ketmang, umuman. Tushunarli. Balkim biror joyga kechki ovqatga birga boramiz. Nega? Shunchaki ovqatlanib ish haqida gaplasharmidik? Mana hozir nima qilyapmiz? Ish haqida ishda gaplashavering. Unaqa joylarga yaqin odamlar bilan birga boriladi. Buning ustiga bugun vaqtim yo'q. Dugonam bilan uchrashim kerak. Kumush. Nima qilyapsan? Narsalarimni yig'ishtiribman. Nega? Tushunmadim, nima qilmoqchisan? Uyga ketaylik. Zo'r ekansan-ku. Nimaga ketishing kerak? Bo'ldi, hech qayerga ketmaysan. Ketaylik, Otabek aka. Juda ham charchadim. Men xohlagan bilan, sen xohlagan bilan ish bitmaydi, doktorlar ruxsat bermaydi. Doktor bilan gaplashdim. Ruxsat berdi. Qanaqasiga? Axir o'zi seni shu yerda yotib davolanishingni menga tayinlagan-ku. Uyda ham xuddi shunaqa davolansam bo'lar ekan. Aytdim-u, gaplashdim deb. Sen uyga ketishingga ko'ndirgansan, ha? Nima qilding o'zi? Nima qilib doktor rozi qilding? Men hozir borib gaplashib kelaman. Shoshmang, shoshmang. Iltimos, keragi yo'q. Aytayapman-u, men yaxshiman. Xuddi shu ukollarni uyda ham olsam bo'lar ekan. Uyda davolanaman. Sen bu yerda doktorni nazoratida bo'lasan. Keyin hadeb turib ovora bo'lib yuravermaysan. A uyda bo'lsang nima bo'ladi? Uyda bo'lsang harakat qilasan, turasan, yotasan. Bo'ldi, va'da beraman, hech narsa qilmayman. Faqat yotaman. Faqat iltimos, olib keting, Otabek aka. Ketaylik, zerikib ketdim. Iltimos, qoldirmang meni bu yerda. Sen Zaynabdan qo'rqyapsan, ha? Nima? Zaynab chiqsa, uyga kelib oladi deb qo'rqyapsan, ha? Dadasi. Davron aka nimaga kelibdi? Sovchilikka. Sovchilik? Qanaqa sovchilik? Oddiy sovchilikka. Har kuni shundoq ham kelyapti-ku. Nimasiga hayron bo'lasan? Mayli, lekin kimga so'rab kelibdilar? Kimga bo'lardi? O'zini o'g'liga-da. Chingizgami? Ha. Chingizga. Nega buncha hayratlanasan? Hayratlanadigan ish bo'lyapti-da. Shunaqasi ham bo'lar ekanmi? Bilmasam, mana bo'lar ekan-ku. Siz nima dedingiz? Nima ham derdim?
Şu kızingizni bering. Oğlum bilan boshini qovushtirib qo'yay. Har holda begona emasmiz. Qarindoshlik rishtalari yanada kuchliroq bo'ladi, deyapti. Hay bolalar tushmaguri. Aytdim bu nimaga pichir-pichir qilib telefonda gaplashib qolishdi deb. Kim? Go'zal bilan Chingizmi? Nima? Ular sevishib yurishibdimi? Ha, yo'g'a. Unaqa emas. Unaqa bo'lganda bilardik-ku. Lekin bir-ikki marta gaplashganini sezdim. Men bilmadim. O'g'lingga ham, qizingga ham o'zing ayt. Men aytganim bilan bilasan. Eshitishmaydi. Jiddiy ham qabul qilishmaydi. Nima gap, opa? Menga hech narsa deyishmayapti. Hech bo'lmasa siz ayting. Chunki hech narsa bo'lgani yo'q. Nima? Senga muammo bo'lmaydi. Nahotki. Qanaqa qilib? Sudchi. Sudga ham qatnashmaysan. Hammasi kamerada aniq bo'ldi. Ularga hujjatlarni to'g'rilab beryapmiz. Xudoga shukr. Demak, muddatim cho'zilmaydi. Ozodlikka chiqaman. Ha, chiqasan. Bundan buyog'iga muammo bo'lmasa albatta. Qilmayman. Va'da beraman. Hech narsa qilmayman. Yaxshi. O'zingni ehtiyot qil. Boshliq qattiq tayinladi. Ularni oldiga kirsam bo'ladimi? Yo'q. Bo'lmaydi. Kirmasin dedi. Nega? Bilmadim. Shunday buyruq berdi. Tushundim. O'ktam aka. Charos, kech bo'lganini nima qilib yuribsan? Siz oldingizga keldim. Gaplashib olsak bo'ladimi? Xo'p, gapir. O'ktam aka, buni qilmang. Hozir arazli degan paytmi? Hayotimiz qil usulda turibdi axir. Hech kim sendan arazlayotgani yo'q. Gapingni gapiraver. Men akam bilan gaplashdim. Ularni bir amallab ko'ndirdim. Kechirim so'ramasangiz ham mayli. Lekin singlisini turmushga bersin deyaptilar. Menga qara. Akanga aytib qo'y. Singlim bilan umuman ishi bo'lmasin. Sizlar kimsizlar men singlim taqdirini hal qiladigan? Noto'g'ri tushunyapsiz. Gap so'zli oilaga seni bermaymiz deyishyapti. Singlingizni erga bersiz, hech qanaqa muammo qolmasdi. Bermasin unda. Seni menga bermasin. Unday demang, iltimos. Bunday qilmang. İltimos, yolvaraman, bunday gaplashmang. Singlim yaqinda yerga tegadi, xotir olaman. Yaxshi. Juda ham yaxshi. O'ktam aka, iltimos. Nima qilsangiz ham hammasini hal qiling. Men sizni yaxshi ko'raman. Menga qara, Charos. Bo'pti. Kech bo'ldi, tezroq uyga bor. Boraver, keyin gaplashamiz. Xo'p. Yani. Uyizga kirmoqchiman. Iya. Nimaga kelasan? Sen nima ishing bor bu yerda? Nima, qo'rqib ketdingizmi? Marjona. Bu yerda ikkalamiz turishimiz yaxshi emas. Gaping bo'lsa tezroq gapir. Otabek aka, men sizga gapim qolmagan.
Men ota-onangiz bilan gaplashmoqchiman. Esing joydami? Bequt. Esing joydami seni? Sen hazırlashyapsanmi hozir? Nima? Sizningcha meni hozirgi ahvolim hazırlashadiganga o'xshaydimi? Sen nima qilmoqchisan o'zi? Sizga nima? Sizga aytadigan gapimni aytdim. Siz menga baribir dedingiz. Endi kirib, ota-onangiz bilan gaplashmoqchiman. Shoshma, shoshma, shoshma. Marjona, shoshma. Voy. O'zingni bosib ol. Uyga kirganingdan foyda yo'q baribir. Xo'p, nima qilasan ham men bezovta qilib? Nima o'zgaradi? Nima? Faqat men qiynalishim kerakmi? Marjona, qo'y uni qilmagin. Meni og'ir vaziyatga qo'ymagin. Nima? Og'ir vaziyat deysizmi? Siz uyingizdagilarni yaxshi ko'rasiz-a? Erkak kishi bo'la turib chidolmayapsiz. To'g'rimi? Ani endi o'zingizni meni o'rnimga qo'yib ko'ring. Otabek aka sizga oxirgi muhlatni beraman. Aka menga muddat bergan. O'sha muddatni ham mana bir kun o'tdi. Siz meni uyimga borishingiz kerak. Nima? Uyingizga kiraymi yoki? Yaxshi, sizga gapirish foydasi yo'q ekan. To'xta, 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 to'xta. Marjona, qo'y shu narsalarni. Foydasi yo'q. Bekorga janjal bo'lib ketadi hozir. Ha, nima qildi? Siz yuzda ham janjal bo'lsin. Nima faqat menikida bo'lish kerakmi yoki? Bo'ldi. Ertaga oldinga boraman, gaplashamiz. Meni oldimga borish keragi yo'q. Qishloqqa borishingiz kerak. Xo'p, buni ham gaplashamiz. Boring ertaga. Faqat hozir o'zingni bosib ol. Chingiz qayerda ekan? Bilmadim, xo'ja. Ishdan chiqib allaqachon ketibdi. Taka saltang. Ko'chadan beri kelmaydi. Ha, nima bo'ldi, xo'ja? Rozi bo'lishdimi? Hali bir aniq sovchilikka borganim yo'q. Ana u betayin otasi bilan gaplashib keldim xolos. Ha, otasi baribir rozi bo'lgandir, xo'ja? Ha, otasi albatta rozi bo'ladi. Unga pul desa, qizini emas, o'zini ham berib yuboradi. Meni xotirga solayotgan narsa bu Otabek. Uni ko'ndirishimiz mushkulroq bo'ladi. Ha, men ham shuni o'ylagandim, xo'ja. Biz bilan quda bo'lishni istamaydi deb o'ylaysan. Gap bunda emas, xo'ja. Gap Chingizda. Chingizni qaysarligini, barcha yomon odatlarini buni Otabek yaxshi biladi. To'g'ri aytasan. Bu bola jilovlanmagan Afrika misoli. Unga kim ham qizini berardi? Otabek yo'q desa, nima deymiz, xo'ja? Ko'ndirishga majburmiz. Nima qilib bo'lsa ham ko'ndiramiz. Sen Chingizni top. Ko'chada sandaralab yurmasin. Biror ishkal chiqarmasin yana. Xo'p. Hozir qo'ng'iroq qilib topaman. Yaxshi. Yaxshimisan? Charchab qolmadingmi? Ha, yaxshi. Yaxshiman. Yota qol endi. Ko'p bezovta bo'lding. Hozir yotaman. Yaxshiman, Otabek aka. Uydagilar seni ko'rdimi? Ha, so'rashdik. Oyjonim bilan. Yaxshi. Ovqat yeysanmi? Yo'q. Qornim och emas. Bo'pti unda, yotib uxlay qol. Hali dorilarimni ichmadim. Sal keyinroq yotarman. Mayli. Siz churi. Nima, sen bir o'zing o'tirasan bu yerda? Tushavering, bemalol. Ovqatingizni yeb chiqing. Bo'pti, men ovqatni shu yerga olib chiqaman. Birga yeymiz. Yo, yo, shart emas. O'zingiz tushib yuring.
Yaxşı. Otabek. O. Ertaga Zeynabning yoniga boramiz-a? Bormagunimizcha tinchimaysan shekilli, Kumush. Yo'q, tinchimayman. Bir marta borib kelaylik. Shu bilan bo'ldi. Biron joyga chiqaman demayman. Uyda yotaman, to tuzalib ketmagunimcha. Yaxshi. O'ylab ko'ramiz. Xo'sh, o'g'lim. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ayting. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Haligi bugun Davronniki kelgan ekan. Davronniki? Kumushni ko'rgani shifoxonaga borgandi-ku. Bu yerda nima qiladi? Shu dadang bilan gaplashib ketibdilar. Nima qildi? Ayting dadasi. Ha, haligi sovchilikka kelibdi o'g'lim. Sovchilikka? Go'zalgami? Ha, go'zali so'rab kelibdi. Tushunmadim. Chingizga emasmi ish qilib? Ha, Chingizga so'rabdi. Men tushunmadim, to'g'risi bu qanaqasi bo'ldi? Ha, endi so'raganda. Buni yomon joyi bormi, o'g'lim? Bor, dada. Bor, juda ham yomon ko'p joylari bor. Nega, o'g'lim? Chingiz yaxshi bolaga o'xshaydi-ku. To'g'ri, biroz qaysar, jahldor. Yana bilmadim. Oyjon, siz Chingizni bilmaysiz, umuman bilmaysiz. U siz o'ylagan odam emas, batamon boshqa odam. Go'zal o'zi qayerda? Nega ovqatga tushmadi? Go'zal xonasi deydi. Men hozir u bilan gaplashay. To'xta, o'g'lim. Sen nima deysan? So'rayman, nima bo'lyapti? Balkim bundan xabari yo'qdir, balkim bordir. Indamay qo'ya qolgin, o'zim so'rayman, o'zim gaplashaman. Unda so'ring, oyijon. Ularni kelishidan xabari bo'lganmi? Yo Chingiz unga gap otganmi? Yo ortiqcha gapirgan bo'lsa, nimaga menga aytmagan? Xullas, hammasini so'rang, oyi, hammasini. Xo'p, o'g'lim, hammasini so'rayman. Sen asabingni buzma. Dada, siz bilan gaplashyapsiz. O'tir. Dada, shu ishni qo'ying. Menga yoqmayapti shu go'zalga uylanish. Nimasi yoqmayapti? Nega yoqmaydi? Chunki u g'alati qiz. G'alati palatsi yo'q. Nima? Kim bilandir ushlab olgan joying bormi? Yo'q. Unday demoqchi emasman. Lekin o'zini xafa qiladigan yoki birovni qo'lida o'yinchoq bo'ladigan qiz emas u. Baraka top. Shuni bilar ekansan, nega muammo chiqaryapsan? Dada, u menga tegmaydi. Qoyilman. Menga tegmaydi degan gapni eshitish men uchun juda ajablanarli seni og'zingda. Qaysi g'ururing bilan shu gapni aytding? U qiz menga tegmaydi emish. Nima, o'zingni shunchalik pastga uryapsan? Shunchalik ishonching yo'qmi o'zingga? Senga nima qilgan? Yo biror kamchilik joying bormi? Unaqa emas, lekin. Nima lekin? Gapir. Dada, tushunmayapsiz. Biz umuman bir-birimizga mos emasmiz. Ko'nikib ketasizlar. Xavotirom. Undan ko'ra harakatingni qil. Tushundingmi? Men sarosar toshgan bir yon armonlarga uchoq bo'ldi bolam deb marg'ilon bir yon hasratim bir uchoq bo'ldi didorini ko'rsam yetar tashlab barcha yumushimni taqdir menga bir zum qaytar ey kumushimni kumushimni yetolmayman yo'l yo'qoldi ma'nosi yo'q
qar işim taqdir mendan yulib oldi ya kumushimni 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 kumushimni.